Kuduğda vakti gelip sekin sekin zaharlayıp durup bolda su zaharlandı desa bolda tamam bekladı böyle kusuşlar. Hiç nasıl yordam bir olma yaptı? Bir olma diyeyim. Demek ki bunlar da arkasında kim duruyor? Ya? Tepkiler yazgıla yaptı orada hemen. Hakikat hazır. Maşı suda betede köp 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 köp. İşte doğum ki uzun ucuna da var ki. Uzun var ki anımdan ki. O şey keç bit, o şey alışır. Var ya. Hiç taşlıyor kim rojat kılaylı. Başka hakikat var mı yok mu? Demek ki bu adamlar ki hiç kim işine sakal olmuyordu. Demek ki kanun daim şu şunlar tamamen. Demek ki daim kanun maşı su hücayla. Ahmetler kanunda uzlarına nıkı uzların maksadı yolu da faydalanır. Sen geçer. Bir ya korrupsiyeli yol rolünü yaptı mı? Kim yaptı o şey korrupsiyonun arkasında? Kim durdu? Ahmetler Alişer Boradı. Deb shuna qangi deb uyushtirgan. Unda xo'jayinim meni o'zimni jo'natib olgan, bor borib tur. Sen o'zing borib tur. Prezidentimiz nima deyapti? Prezidentimiz korrupsiyaga qarshi hunarmandlarni ko'tar degan. Qayta ijaraga dom olodik. O'sha domga o'zimni jo'natib olgan. Keyin o'zim borganimdan keyin o'sha kechdi, o'sha Alisher borgan. Qana nima bo'lyapti? Bu korrupsiya bo'lyapti. Tepkilab tashlayapti вообще bu yerda. Keyin mana xotiningda yurishi. Nima qilish kerak? Kimga murojaat qilish kerak? Prezidentga murojaat qilsak yetib bormaydi вообще. Nima? Endi bu yerda bitta yo'li qolyapti. So'yib tashlash qolyapti xolos. Bo'ldi. So'yish kerak tamam. Mana shu joyda olish kerak. Oilasi bor, shular sababli ajrashganman. Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Sizlar bilan Mashhur Hasanov. Hurmatli do'stlar, hozirgi paytda Farg'ona viloyati Uchko'prik tumanidamiz. Ijtimoiy tarmoqlarda juda ko'plab muhokamaga sabab bo'lgan voqea yuzasidan bizga bo'lgan murojaatga asosan jurnalistik surishtiruv jarayonni biz boshladik. I takje mutasaddi tashkilotlardan, mutasaddi organlardan iltimos qilamizki, bu masala bo'yicha o'zlarini huquqiy baholarini berib qo'yishlarini so'rab qolamiz. Sababi bu yerda qanaqadir adovat borga o'xshayapti, hamda 90 jinoyat kodeksining 97-chi moddasi bu yerda alomati borligini biz ko'rdik. Ya'ni qanaqadir adovat borga o'xshadi. İkita oilani o'ziga yarasha adovati borga o'xshadi. Shu uchun xabarnoma sifatida Bosh prokuraturaga hamda viloyat hokimligiga iltimos qilamizki, murojaatimizni e'tiborga olishligini so'rab qolamiz hamda nazoratga olishini so'rab qolamiz Bosh prokuraturadan. Men Turonova Dilrabo Habibullayevaman. 84-chi yilda tug'ilganman. Uchko'prik tumani Qorako'l qishlog'ida yashayman. Yolg'iz onaman hozirgi kunda. Turmushdan ajrashganman. Turmushdan ajrashim sababi mana shu Qorako'lda oilasi bor, shular sababli ajrashganman. Ha, 3 nafar voyaga yetmagan farzandim bor. Ha, men shu 4 sotik joyda yashayman. Agarotim yo'q, yo'qligi sababli mana shu o'zimizning qishloqda 3 uylik naqa qudug'i bor. Etta aholi suv ichadi. O'sha yerda zovur bor, zovurni oldi, bo'sh joyi bor edi. O'sha yerda o'zimga ekkani ariza bilan militsiyaga murojaat. Militsiyadan ishchi guruh o'sha o'rgangani keldi, o'rgangani kelib, dalolatnoma tuzib ketishdi. Shu yerda sizga beramiz deb shu o'rgangani kelganda bu devorni ko'rib qolishdi. Devorni ko'rib qolishib, oldin biz devorni masalasini ko'rib chiqaylik, keyin sizga shu yerni beramiz deb nima, dalolatnoma tuzib ketishdi. Menga nisbatan bo'xton uyushtirdi. Shu oilasi bilan oilamni buzdi, kelishilgan holda shu uyimga bordi, telefon qildi, boryapman dedi. Bir tanishlari bor ekan o'zlarini, qandaydir bir ayol. O'sha ikkalasi uyushtirib turib, xo'jayinimga u ayol telefon qilgan. Bugun o'sha xotining diyoniga boradi deb, o'sha Ahmedov Alisher boradi deb shunaqangi deb uyushtirgan. Unda xo'jayinim meni o'zimni jo'natib yuborgan, bor borib tur, sen o'zing borib turgan deb o'zimni ketkizib yuborgandan keyin ikkalasini birga qilib uchrashtirib qo'yib, meni oilamni buzdi. Shu telefonda xo'jayinimga bugun boradi degan. Xo'jayinimga, keyin xo'jayinim o'zi nima, men sen ketib turar deb, men bormayman deb o'zimni uyga jo'natib yuborgan. Bolalarim shaharda o'qiyardi, o'sha yerda ijaraga dom olodik. O'sha domga o'zimni jo'natib yuborgan. Keyin o'zim borganimdan keyin o'sha kechpet, o'sha Alisher boryapti. Keyin xo'jayinim ikkalasi teng birga anaqangi bir-birini ikkovini uchrashtirib qo'ydi. Keyin mana xotiningda yurishi deb, keyin xo'jayinim onamni yoniga borganda onam eshitib turgan ekan bir ayol deyapti, telefon qildi nimaga, xo'jayininga telefon qilib aytyaptiki, endi onalikdan mahrum qiling u ayolingizni deb o'rgatib turibdi hamma narsani.
deb ayam eshitishgan ekan. Shunaqa buxtonlar bilan oilamni buzgan. Hozir mana shu devorni nimasida ham meni har xil buxtonlar bilan ayiblab, 41-chi moddani bo'ynimga qo'yib, haqorat qildi meni, tuhmat qildi meni deb 570 ming jarima soldirishdi. Bu Ahmedovlar qonunni o'zlariga niqob qilib, o'zlarining maqsadi yo'lida foydalanadi. Devor mana devorni balandligini qarang. Bu muhofaza zonaga bu mustahkam bunaqangi devorda qurilish mumkinmi? Bet bitta nima deydi, suv oqaviga tegishli joy emas, bet nizoli. Betta katta Farg'ona kanali bor. Zovurda muhofaza zonasi bor, kanalda muhofaza zonasi bor, suvda muhofaza zonasi bor. Faqat bular bitta shu suvda muhofaza zonasi deb gapirishyapti xolos. Kanalda muhofaza zonasi 150 metrdan 200 metrgacha muhofaza zonasi 981-chi o'sha qarorda ko'rsatilgan ekan. Endi o'qib o'zim uchun o'rganib chiqqanimda shunaqangi qilib ko'rsatilgan. Zovurda ena zovurlardagi 10 metrgacha deyilgan. Zovurni tugashiga ko'mib turib, bular devor bilan nima qilib yorishdi? Ustiga devor qurib yorishdi. Ariqlarni ustiga, fermerda arig'ini, shu aholi ichadigan arig'ni ustiga mustahkam devor qurib olishdi. Keyin yana bir qiziq tarafi borki, bularni o'zlarini Ahmedovlarni o'zini yashay turgan xonadoni ham muhofaza zonasida turar ekan. Aslini olganda o'sha devorni o'zlarini uyiga chiroyli qilib, xuddi alay kelishib nima qilgandek qilib, o'sha o'zlarini uyini devoriga nima qilib oldi? Tenglashtirib qurib olishdi. Assalomu alaykum. Mana men mana shu Qorako'l MFF fuqarosi ismim Obidjon. Biz mana shu kanalni yonida temirchilik ustaxonamiz bo'lardi, o'rtog'imning ustaxonasi aniqroq. O'sha yerda ish faoliyat yurgizardik, tirikchilik qilardik. Yerda har xil jihozlar yasalardi, temirga oid bolta, ro'zg'or deb buyumlari yasalardi, xalq xizmatida. Xullas, bu yerda shunday ish bo'ldiki, biz ish faoliyatimiz juda yaxshi ketayotgandi. Bu yerda Ne'matjon Ahmedov va Maqsudjon Ahmedov degan shaxslar mahalladoshlarimiz bu joyga egalik qilmoqchi bo'lib, bizni ustaxonamizni berkittirib yubordi. Biz bu ustaxona 25 yildan beri ish faoliyat olib kelardi. Mana shu tufayli ikkita oila biz umuman ishsiz qolib ketdik. Bola chaqamiz tirikchilikdan qoldik. Dokumentlarda hamma yoqda dokumentlashtirdik. Hokimiyatga bordik, suv xo'jaligiga bordik. Suv xo'jaligida Oybek ismli shaxs kanalni xo'jayini Alisher Tojaliyevmi degan odam Farg'onadan. Ana o'sha shaxslar ham mana shu bizni ish faoliyatimizga xalaqit qilib, birinchidan rozilik berdi, hamma dokumentlar tayyor qilganimizdan keyin qanday endi bu qaysi tashkilotga murojaat qilaylik? Vobshe haqiqat bormi yo'qmi? Nimaga bu odamlarga hech kim ish narsa qila olmaydi? Nimaga bu qonun doim shular tomonidan? Nimaga doim qonun mana shu suv xo'jaliklari tomonidan? Qachongacha yo korrupsiyalar yo'l rol o'ynayaptimi? Kim yiyapti o'sha korrupsiya orqasida? Kim turibdi vobshe? Prezidentimiz nima deyapti? Prezidentimiz korrupsiyaga qarshi hunarmandlarni ko'tar degan. Qabetta qanalma bo'lyapti, bu yerda korrupsiya bo'lyapti. Tepkilab tashlayapti vobshe bu yerda. Nima qilish kerak? Kimga murojaat qilish kerak? Prezidentga murojaat qilsak yetib bormaydi vobshe nima? Endi bu yerda bitta yo'li qolyapti, so'yib tashlash qolyapti xolos, bo'ldi. So'yish kerak tamam, mana shu joyda olish kerak bo'ldi. Mana endi hozir suvni muhofaza zonasi, odamlar o'zini ichimlik suvini kranni bo'shatgani ham kiralmaydi, boshqa ham kiralmaydi. Hamma joyda mana shular egallab olgan. Nima qilishimiz kerak? Hurmatli prezident, hurmatli katta tashkilotlarni egalari. Bo'lmasa sizlar bizga xuddi mana shu nafaqa pulini katta-katta chiqarib beringlar. Olib qo'yinglar hamma joyimizni. Ammo nafaqa pulini chiqarib beringlar. Bo'lmasa mana shunday shaxslarga sal biranta chora ko'ringlar. Hamma joyda egallab olib, bu yo korrupsiya bo'lyapti, korrupsiya. Haqiqat yo'q. Qani haqiqat? Haqiqat bormi? Biror marta haqiqat mana shunda ro'yobga ochmadi. Bormagan tashkilotimiz qolmadi. Prokuraturaga borib murojaat qildik, arxitekturaga borib murojaat qildik, kanalni xo'jayinlariga borib Farg'ona kanaliga murojaat qildik. Suv xo'jaligiga borib murojaat qildik. Zibirlarni boshqaruvchi tashkilotlarga borib murojaat qildik. Hech qaysi hech narsa yordam berolmayapti. Bera olmaydi ham. Nimayaki bularni orqasida kimdir turibdi. Mana o'sha insonlarni topish kerak edi. Bizga o'xshagan hunarmandlarni qo'llab-quvvatlashdi o'rniga tepkilab ezg'ilayapti hozir hammalari. Mana shu yerdan bizning qurtimiz bo'lardi ustaxonaga tushish. Bu ariq unda
Maşe divarda rahat da koyulganıydı. Ana şey bizim hovlumuz. Hovlumuz bulardı mana ustaxonamız içideydi. Artizonumuzdan ko'rinib turdi. Ustaxona rosa kakrat mana shu yerda joylashganiydi. Mana bu bizim hovlichamiz bulardı. Mana shu tollarni o'zim ekkanman obodalashtirish uchun. Mana shu tollarni o'zim ekkanman. Hozirda butoyani bir paryatga qilgani kirmayapti mana ko'rib turibsizlar. Hamma yo'q kasha holatida. Ne bir bro tazeledi bunu, ne bir obadan çıktı ki suyu aldı bunu bu derecede tutmasını kereyim. Demek ki bu ikinci su var. Bekle talımız buralı satken gene adamlar ki dam alıyordu. Yani böyle ki gen mücazlar dam alıp oturuyor gen şarabetlerden bir şey alıyordu. Hemen aşı joyda. Hemen aşı joyda bizim şu hanamız joylaşkanıydı. Mehtesi var ki hanamız adlenme. Hani bekle işte çıkarış usta hanamız adlenme. Hemen aşı kiran bizde şu yani su bulan faydalan ediyen içkarı deyici suğumuz. Ben şu içimlik suğunu turbaları mı bunlar? Bu içimlik suğun turbaları. İçimlik suğu ustahanın aşıda çalışıyor. Ben aşı bu 2,5 metre 3 metre arkamızda çalışıyor. Yani. Bu yan hani, katta bir fundament bulan kurulmaya ama fundament yok gördü dostlar. Bir de şu yerde bir de kurulayan ustahanıydı. Vaktin çalıyor. Nechinchi yilda chiqqan bu ichimlik suvi? İçimlik suvi to'xtini esla olmayman, lekin bu eski o'sha birinchi chiqqan ichimlik suvi. Mana biz chaqirib prokladkalarni almashtirgizib qo'yganmiz. O'tkichga bo'lsa biz chaqiradi avar endi nimalardi. Mana hozir ham yo'qdan o'tkichga bo'lib uji boshlayapti. Ertaga qishda betlardan qantam bo'lib chiqadi suv. Mana u hamma kirlardan oqayapti. Bir necha marta murojaat qilganmiz, almashtirganda almashtirgan, qolganini vaqtinchalik qo'yib ketgan. Bu yerda o'rovagan odamlar nadir tartibga soladi debdi, nadir boshqa qiladi. Bet zibir. Bet zibir bo'lgan zak suvni tortadigan joy. Zak suvlar tortadigan zibir. Shu qirg'og'iga obodonlashtirishdan kelib, biror nima yana yaratinglar degan bitta teraklarimiz bo'lardi. Keyin tollarni debdi, o'sha o'tgan yili o'zim ekkanman, tozalab tollarni ekib obodonlashtirish maqsadida. Zaksu potedigan zibir, zibirda tepasida yana ariq o'tgan, fermer xo'jaligini arig'i, uni ham muhofazasi bor. O'ziga yarasha, zibirda ham muhofaza zonasi bor o'ziga yarasha. Uni suvda ham muhofaza zonasi 30 metr radiusda. Endi hozir o'lchab ko'rish kerak, nech metr chiqadi u? 30 metrga chiqmaydi. Ko'rib turganlaringizdek tashlandi holatda yotibdi. Mana men mana shu yerda bekitilgandan beri ishxonani ko'chirganmiz, ijaraga 40 km naridan ishxona ochilgan. Boshqa ustaxona. O'sha yerga bora olmayapman. Otam 2-chi guruh nogironlari. Vaqti bemahal telefon qiladi, bora olmayapman yoniga, yetib kela olmayapman. O'shaning uchun ishga ham bora olmayapman. Mana shu yerimga keldim, mana shu yerimga. Qanday tirikchilik qilish kerak? Aytinglar, o'g'irlik qilish kerakmi? Odam o'ldirib pul topish kerakmi? Nima qilish kerak? Qanaqa pul topish kerak endi? Bundan bag'ri hunarmandlarni hamma yo'g'imizdan sizlar вообще men mahrum qo'yaryapsizlar-ku. Mana shu yergacha keldi, so'yish kerak bo'ldi, tamam. O'shangacha boryapti. Bitta sizning ustaxonangiz bo'lgan, deyapsiz. O'rtog'imning ustaxonasi bo'lgan ham. Biz birga ish faoliyat olib borardik shu yerda. Ikkita oila tirikchilik qilardik. Qaysi paytgacha ishlagansiz? 2018 da ham ishladim kelib, keyin Rossiyaga ketdim. Qaytib kelganimda 2020 dan 2021 gacha ishladik. Bu birorta to'lov to'laganmisizlar bitta ishlaganda? Bu ustaxonaga kanal bilan ijara shartnomasi tuzgan. Qaysi kanal bilan? Farg'ona kanali bilan. Farg'ona kanal bilan Farg'onadan ijara shartnomasi tuzgan. Boshliqlari, xo'jayinlari Alisher Tojaliyev degan odam, keyin Hasan Bo'yaka degan amaki bor. Ana o'sha amakilar hammasi kursda, hammasi xabari bor. O'sha qog'ozlarga qo'l qo'ygani yo, daje o'zimizdan men ham o'zim sherik bo'lib 2-3 marta bordim. Ular doya har doimgi holda ular 1 yilda boradi, ijro shartnomani tuzadi, pulini to'laydi, bo'ldi keladi. Bu yerda YTTM ham yakka tartibli tadbirkor haqida hujjat ham chiqarib olingan edi o'rtog'im. Uni YTTSi ham bor, soliqqa ham pul to'lanardi. Hamma yo'q dokumentalni qonuniy bir o'rab olinmagan, bir birovga mishit qilmaydigan darajada. Keyin qanaqa edi ustaxonalari? Ustaxonamiz qanaqa qurilgan edi? Xomg'ishdan qurilgan. Xomg'ishdan qurilgan. Berilganmi uni qurishga? Qurishga ruxsat berilgan birorta tashkilotdan? U 25 yil oldin qurilgan, o'sha kanal bilan shartnoma tuzib qilingan ekan.
Vaqtinchalik ishlab turgan. Vaqtinchalik ishlab turgani, ha. Ha? Vaqtinchalik. Vaqtinchalikka qurilgan. Keyin bular Nemajon Ahmedov degan shaxs tomonidan yo Maxsjon Ahmedov yo Nemajon Ahmedov bular shaxs tomonidan suvni yaroqsiz qilyapti, suvni iflosantiryapti, ichimlik suvini degan ariza borgan. Nimadan laboratoriyadan odamlar keldi, suvdan analiz oldi. Biz iflos qilganimiz yo'q, bu yerda yog' ishlab chiqarmaymiz, bir kislota bir ishlab chiqarmaymiz, bizniki quruq narsalar. Chiqindi chiqadimi? Yo'q, chiqindi bizdan chiqmaydi. Chiqindi chiqmaydi, xullas topolmadi ayib. Undan keyin kim bular joyga hujum qildi, endi bilmayman. Joyga mana bunaqa qurilish qilishlar bu mumkin emas. Hozir mana fuqarolar kirib bemalol suvlarini misol bir joydan avariya bo'ladigan bo'lsa, kimlardandir kalit o'qtarib topish kerak. 200 ta fuqaro mana shu yerdan suv ichadi. Bu quduqda vaqti kelib sekin-sekin zaharlab turib bo'ldi, suv zaharlandi desa, bo'ldi, tamam, bekiladi, belar xususiylashib ketadi. Bunga yo'l qo'ymasligimiz kerak. Bunga umuman men qarshiman. Mana bizni ikkita xo'jalikda uni uchta balasi bor. O'zimda farzandlarim bor. Aytayapman, yana dadam nogiron. 5 ta 6 ta odamni boqib turdim. Ukam kontrayda o'qiydi institutda. Endi mana biz tirichilikdan qoldik. Hozir mana sarson bo'lib, ayta-betta ishlab tirichilikni o'tkazyapmiz. Qali nima deydi? Murojaat qilmagan tashkilotimiz qolmadi. Shayga bog'liq qana tashkilot bo'lsa, hammasiga murojaat qilib ko'rdik. Hozir sizni gaplaringizdan shunaqa xulosaga kelyapmizki, sizlarning ustaxonalaringizni battan endi ko'chirtirib, o'rniga o'zi devor qo'yib olgan degan mazmun kelib chiqyapti. Shunaqa, shunaqa. Noqonuniy devor qo'yib olgan. Qonuniy bo'lgan taqdirda ham bunaqangi qaror bo'yicha bu devorlarga ruxsat yo'q. Muhofaza zonasiga, suvni muhofaza zonasiga bunchalik devorga ruxsatnoma yo'q. Biz uni o'qib ham chiqdik, uni o'zlari ham xabari bor, o'zlari ham biladi. Talabimiz mana shu yerda ilgarigi holatiga kelib ochirib, o'sha davlat tashkilotlari, suv xo'jaligi tashkilotimi, o'shalarni bo'yiniga muhofaza zonasini ograждение qilish, ularni bo'yiniga setka bilan o'rab qo'yishlarini so'raymiz. Doim biz ichib turgan suv, ichimlik suvimizni kim kiryapti, kim qo'yyapti, nima bo'lyapti uni atrofida, o'shalarni ko'zimiz bilan o'tgan odam ko'rib turishi kerak. Biz bu yerda ustaxona ochgan paytimizda hamma yoq toza, zibirlarni oldilari, o'tlarini olinardi. O'sha bir yilda necha marta o'burka qilinadigan bo'lsa, o'sha o'tgan o'slarni olib, chiroyli qilib musullarni olib tashlab turardi. Mana hozir shuni kirib ko'rsalang, ahvolni ko'rasizlar. Kirsalang, haqiqiy pamukaga aylangan bit. Ikkita oilani o'ziga yarasha adovati borga o'xshadi. Shu uchun xabarnoma sifatida Bosh prokuraturaga hamda viloyat hokimligiga iltimos qilamizki, murojaatimizni e'tiborga olishligini so'rab qolamiz hamda nazoratga olishini so'rab qolamiz Bosh prokuraturadan.